Hatto menimcha ishonchliroq g'alabaga umid ham bordi. Kamikovda oldingi turdagi bahsdan keyin Andijonning hujumi tezlashdi jamoa. Sardor Azimov bu kanotda paydo bo'ldi. Zo'r uzatma va gol! Ruben Xebay! Mana qarang, Sardor Azimovdan juda aqlli uzatma. O'yladi, to'xtadi, ko'tardi. Yugurib borishigacha hisob-kitob qildi Ruben Xebayni. Xebay esa mana bu kadrda yanada yorqinroq ko'rinadi hujum qarang. O'x, zo'r, zo'r oshirdi. Mana ofsayd yo'q. Uchot kerak mana shunday paytlarda bir xillik bor. Uchot ko'rmayapmiz. Uzatma bo'ldi. Zarba! Uy! Qanday gol! Burubar! Futbolchilar mana e'tibor bering. Salimov to'pni ko'tardi, himoyachi qaytardi. Mana shu joyida zarba juda keskin, kuchli anu qo'l bilan toshni otib darvozaga kiritib yuborgandik bo'ldi. Zo'r zarba, chiroyli gol. Ha, haqiqatan chiroyli gol. Bu yerda do'stlar Iskandar Shoykulov muvozanatni tiklayapti. Mutasdan bu borada izoh so'rab, vaziyat oydinlik kiritib, muxlislar e'tiboriga taqdim etamiz. Zarba! Gol! Gol do'stlar! Zaynovich g'alaba golni urib ketyapti. Sug'diyona uchun ne kadar omadli uchrashuv bu. Superliga qaynayapti. Superliga bahorning taftida qaynayapti do'stlar. Bu 90+5 daqiqada sehrgar Sug'diyonaning g'alabasi katta ehtimol.